Sariosiyo tumani 2-sonli umumta'lim maktabida o'quvchilar o'rtasida kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ib qilish maqsadida Qadirdon maktabimga kitob sovg'a qilaman shiori ostida kitob marafoni bo'lib o'tdi. Marafonda Sariosiyo tuman 4-sektor rahbari Go'zal Samiyeva, tuman hokimi o'rinbosari, mahalla faollari, harbiy qism xizmatchilari, ota-onalar tomonidan o'zbek va jahon adabiyoti namunalari, mutafakkirlar hayoti va faoliyati, ajdodlarimizning ma'naviy jasorati, qahramonliklarga bag'ishlangan ko'plab kitoblarni kutubxonaga sovg'a qildi. Bundan tashqari kitoblar marafoni tadbiri doirasida bolalar uchun kitoblar yarmarkasi ham tashkil etildi. Shuningdek, o'quvchilar maktabimga kitob sovg'a qilaman shiori ostida maktab kutubxonasi uchun kitoblarni hadya etdi. Kitob marafonida 2142 dona badiiy kitoblar maktab kutubxonasiga kirim qilindi. 4-sektor hududidagi 2-chi maktabda bugun chiroyli tadbir bo'lyapti. Kitobxonlik savodxonlik tadbiri. Bir o'quvchiga 3 kitob nomli marafon. Bu marafon juda chiroyli tashkillashtirilgan. Bolalarimizni kitob bilan do'stlashishi kitob bilan doim muloqotda bo'lishi meni xursand qildi. Bu tadbirdagi ishtirok etgan hamma o'quvchilar juda faol, juda tirishqoq o'quvchilar ekan. Sababi buni biz o'zi tadbir davomida o'zlarining chiqishlari bilan namoyon qilishdi. Bundan tashqari o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini samarali va mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan to'garaklar ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Shuningdek, tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar e'tiboriga o'quvchilar tomonidan tayyorlangan badiiy chiqishlar namoyish etildi. O'g'loy Mingboy va Abdurahmon Islomov Zamin Online axborot tahlili dasturi uchun ishonch.